Mana otamiz, bolalarimizni prifkasiga mana 3 kilometrga mana shu holatda olib borib aptilamiz. Bu qiyinchilik kunlarda borganimizga yarasha bolalarimizga prifka vaqtida qilinmaydi. Bu mana shu ko'priklarda 3 kun 4 kunlab o'tamiz qish kunlarida. Bolalarimiz tushib ketishi bor, oyog'imizni tiqanib ketishimiz bor. Biz yoshlar, nevaralarimiz desa katta otaxonlar, onaxonlar boradi bu yerga. Yordam bering, ota sizdan iltimos qilamiz. Mana go'daklarimizni rahmini yeng, otaxon. Bizni davomchilarimiz u bular axir. Ko'priklarimiz nobod. Zo'rg'a o'tyapmiz bola bilan. Yozuv mayliq, 2 kunlarga 40 kunlar bu ko'prik umuman o'tib bo'lmaydi. Hech qanaqa boshqa biz yo'limiz yo'q. Mana shu qopiga prifkaga o'tish uchun. Sal bo'lib ukolga o'tadigan bo'lsak, 3 kilometrlab piyada bosib o'tamiz yo'llarda. Mashinalarga aytsak, mashinalar yo'llaring chap, yo'llaring yomon deb bizni ovutib qo'ymaydi, pul beramiz desagan. Bir xillarda pulimiz bo'ladi qo'limizda, bir xilda pul bo'lmaydi. Pul bo'lmagan hollarda qish kunlarida ham mana bu yerda loylarga botib, itlarga talanib, mana bu zovurlarni bo'yida chiya bo'rilar, zakanlarni bo'yida. Tulki chiya bo'rilardan qo'rqib qo'limizda xodalar bilan mana shu tomonga 3 kilometrlar biz qopiga ukol olgani, davolangani boramiz. Vrachga ko'rsatgani mana bu nevaralarimiz kasal bo'lib qolsa, vrachga ko'rsatgani boramiz. Etta ham nihoyatda ochirit ko'p. 10 qishloq mana shu qopiga qaraydi. Prezidentimiz sizdan iltimos qilamiz, bizni mana yo'llarimizni kelib ko'ring. Go'daklarimizga rahmingiz kelsin. Biz ham obodon mahallalarni ko'rib havas qilyapmiz. Mana sharoitlarimizni ko'ring, sharoitimiz javob bermaydi talabga. Qishdi kunlarida loylarga botib, bolalarimizga yiqilib 3 kilometr, aqa 3 kilometr baqa kelamiz. Biladigan yo'llarimiz mana bu tomonda zakan, mana bu tomonda dala, mana betlarda itlar bo'ladi, tulkilar bo'ladi. Qishdi kunlarda chiya bo'rilardan qo'rqib, biz bomashlardan qatna borib kelamiz yolg'iz ayol boshimiz bilan. Bizga kim yordam beradi? Prezident sizdan iltimos, bizni hokimlar eshitmayapti. Hokimda qabuliga borsak, bizni qabul qilishmadi, xonasida yo'q deb aytib, o'sha qo'riqchilari kirgizmadi bizni. O'shanga boraman, xotinlar hammamiz abidgacha kutib qaytib kelaverdik. Sizdan iltimos, prezidentimiz, bizga ham yordam bering. Hamma siz borgan joylar chiroyli obod bo'lyapti. Biz o'shalarni ko'rib havas qilib o'tiribmiz biz. Mana shu bizni yo'limiz, bizni mana shu Qo'g'ali ko'l qopisiga iloj yo'q, bolamiz kasal bo'lib qolsa o'tamiz. Biz tuman kasalxonasiga bora olmaymiz, uzoqlik qiladi. Mana shu yo'lda qatnaymiz biz. Iltimos, prezidentimiz, biz ham o'zbekmiz. O'zbekiston fuqarosimiz, bizda ham haq huquqimiz bordir. Iltimos sizdan. Dala yo'li mana, bog'imiz zakan, bog'imiz Paxtapoy mana shu o'rta yo'ldan qatnaymiz. Kozorlardan. 3 km aqa boramiz, 3 km baqa qaytamiz. Axir paxtalarni, ponni, bug'doy donlarini, baliqlarni biz yetishtiramiz, otajon, axirda yordam bering. Iltimos qilamiz, obod bo'lgan yurtlarni ko'rib havas qilyapmiz biz ham. Bizda ham bolalarimiz Namangan viloyati Mingbuloq tumanining Guliston jamoaxo'jalik birinchi bo'limi bizga bittagina qopi qurib bering iltimos sizdan. Yo'llarimiz yaxshi. Faqat bitta qopi sizdan shuni talab qilamiz iltimos prezidentimiz. Borgan joylaringiz, sizning qadamingiz yetgan joy hamma gullab yashnab obod bo'lyapti. Sizdan iltimos qilamiz va eng oxirgi umidimiz, ishonchimiz siz prezidentimiz. Sizdan umid qilib biz mana shu xalq birinchi bo'lim xalqi sizdan umid qilib so'rayapti. Sizdan shuni iltimos qilib kutib qolamiz. Sizga yordam bering. Mana biz mana shu yo'llardan yana mana shu o'zimizning qishloqqa shu yo'ldan borib, mana shu yerlardan qaytamiz. Ko'priklarimiz juda nobod. Mana o'zlaring hozir ko'rasizlar. Hozir yozgi kuni yo'l mana quruq. Ertaga yog'ingarchilik bo'lsa, zovurda suvi ko'tarilib, suv ko'prigimiz suvimiz ko'tarib qoladi. Bittan yurishni ham iloji bo'lmay qoladi. Imkon yo'q. Hadi mashina qilib aka o'tgani ilojimiz yo'q. Yo'li chap deb shopirlar bizni ovutib qo'ymaydi. Yordam qilib bizni ham o'zingiz qo'llang. Umidimiz sizdan. Mana xavfli juda ko'prigimiz. Odamlar betta qish kunlarida tushib ketganlar ham bo'lgan. Tiqonib muzlamada. Mana shu ko'prikdan yana o'tib mana shu uyimizga qaytyapmiz. Mana shu ko'priklarda qish kunlarida kalaskamiz bilan tushib ketdik mana shu zakanlarning ichiga. İltimos sizdan prezidentimiz yordam bering. Bu yo'llarda bir marta borishimizda ish bitsa ham mayli edi 3 kunlab, 4 kunlab boramiz qo'limizda bolalarimiz bilan qiynalib. Prezident otamiz bizga ham yordam bering. Yo'llarimizning holatini ko'ryapsiz mana. Bizning bolalarimiz, nimalarimiz, o'rin bosarlarimiz. İltimos qilamiz sizdan ota prezident otamiz. Biz ham havas qilamiz mana bog'imiz paxtazor, bog'imiz bug'doyzor. Hamma yoqda yetishtirgan narsa yordam bering bizga ham prezident ota go'daklarimiz rahmini yeng Allohim. 7-8 yil ilgari mana shu bizni
hududumuzda hem dağlanış için mesken var idi. Hazırki günde bana 8 yıl, 10 yıldan beri şu ruvajlanıştan toxtagan, hemen yok toxtagan. Doktorxonalarım işlemeydi. Yollarımız nasıl yomar? Judayam qiyin holatdamiz. Sotilib ketdi doktorxonamiz. Kimdir ochalmaysanlar deb maqtanadi. Axir bizni muammomizni hal qilib beradigan insonlar bormi? Otajon, siz yurtimizda otasiz. Biz ham O'zbekiston fuqarosimiz-ku. Nimaga endi biz chekkada, bir chekkada qolishimiz kerak? Muammomizni hal qilib beradigan odamlarni jo'natding, holatimizni ko'rishding, tushunishding bizni holatimizni ham. Mashinani gaplashmoqchi bo'lsangiz, 150 ming pulsiz kela olmaymiz. Nihoyatda bizni holatimiz, sharoitimiz og'ir. Iltimos kelib ko'ringlar, o'rganinglar va shuni amalga oshirib beringlar. Shavkat Mirziyoyev, biz ham O'zbekiston fuqarosimiz-ku. Nimaga bizni eshitadigan, bir tushunadigan insonlar topilmasa? Otajon, sizdan iltimos. Mana shu muammolarimizni hal qilib bering. Kelinlarimizni tug'dirgani borganda men Jamashovdan piyoda kelganman. Ana 25 km aşağıdan. Piyoda kelganmiz biz. Doktorxonamiz birinchi o'rinda odamzodga sog'liq salomatlik kerak ekan. Masalan, mana men kelinimni skorida rayonga olib ketyotirib, avariya bo'lib bolasi bo'lmadi. Endi buni mana shunday oxir bizga ham mana shunday prezidentimiz yaxshi sharoit yaratib berganda bizga ham yordam berishlarini so'raymiz. Prezidentimizga rahmat. Mana chekka-chekkada qishloqlarni obod qilishni buyruq berib obod qilinyapti. Biz ham mana shu bir chekkada bir chekka yurtimizni obod qilishni so'raymiz. Yeşildan bir növbət kime. Prezidentlarımız görsün, iltimas qılamız. İltimas qılamız. İltimas sizdən otacan, bizə otacanımız bolub mənə. Nəməyə ki, dərdin bolsa eyd deyəbsiz, biz dərdimizi sizdən yaşırmayımız mənə. Yəndi dərdimizi çıxaramız mənə. Buldu. Gülistan Cema Hocalıgımızın halkını, muammasını, halk, işlerigen insanları topalmayaktız. Hürmətli prezidentimiz, min mana shu xalqimiz nomidan, mahallamiz nomidan sizdan iltimos qilaman. Mana shu xalqimizning muammolarini yechib berishingizni iltimos qilaman. Mana yonimda onaxonlarimiz, Nurani opa singillarim o'tirishibdi. Mana shularni hammalarining niyatlari bitta, mana shu qishlog'imizni, yurtimizni obod qilish. Xudo xolasa, agarda siz kelsangiz, mana jon dilimiz bilan kutib olamiz. Iltimos qilaman. Mana shu yurtimizga keling. Bizni chekka qishloqlarimizni ko'ring. Ko'ring. Biz ham mana shu sizlar qatori, ana shu oblastlar, rayonlar, respublikalardagi obod bo'layotgan joylarga yashayotgan insonlarga o'xshagan insonlarmiz-ku biz ham. Nimaga endi biz shunday yurtimizni shunday tashlab qo'yilgan holatda qolib, qachongacha davom etadi bunaqa muammolarni yetmaslik? Qachongacha davom etadi? Shu muammolarni hal qilishga yordam bering. Yordam berilsin bizga ham. Bizni xalqimizga yordam bering. Ota, bizni nimamizni ham ko'rib qaraysizmi? Iltimos qilaman. Mana bota o'tib ketgan. Siz meni otajonimni o'zingiz. Bolalarimizni ketgani ona qaytgan. Bizga yordam bering. Bana yollarımız rese yaman, halatımızı görün. Bol üstüme çıkan bollarımızın vakti de ukol doğarımızı olalmayımız. Enege borsanız 100 tav acırıyız. Nemek özümüzde şaraitte halıge kılırım. Televizörde görüp havas kılarımız. Bizden kaçan yetanız hakkı uzakla. Hazırlıgı bana Abidxon ekenler. Abidxon mı? Abidxon. Şu insan bizge yakında bana şu Jamashovda rayonumuzda şundayı vedelerde verdi ki biz kıdırıp top olmadık bu insanla. Hozir o'zini Qo'g'ali ko'l qishlog'iga qanday yaxshi sharoit bo'lsa o'sha yerga o'tkazyapti. Ukrainamiz hamisha mana tepkilangan holatda yotibdi. Nimaga endi biz mana shu Ukrainani xalqini inson sanamaydimi? 5000 ta xalqni yaxshi yashashga haqqi yo'qmi? Bolalarimizni kelajagini parlak qilib, doktorxona ochib berishga, mana shu sharoitlarni, muammolarni yetishga bir hal qilib beradigan insonlar topilmaydimi? Hurmatli prezidentim, men sizdan iltimos qilaman. Bizni mana shu hamma mana shu yig'ilgan aziz insonlarni otasiz. Hamma narsasini muhayyo qiladigan insonsiz. Sizlarga yana ham iltimos qilaman. Bizning qishloqlarimizga kelib ko'ring. Sizdan iltimos qilaman men. Kelib ko'ring. Mana shu muammolarimizni yechishga yordam bering bizga. Yordam bering. Yordam berishingizni iltimos qilaman. Doktorxona, yo'llar yo'llarni, doktorxonalarni, mana shu yerdagi muammolarni, mana odamlarni jo'natib ko'ring. Holatlarni ko'ring, talabga javob bermaydi. Mana shu yerda xalqqa juda ham qiynaladi. Qishda ko'chaga chiqqanimiz qo'rqamiz. Ayniqsa bu vahim joylar bo'lganligi uchun, xavflik joylar bo'lganligi uchun bu yerlarda erta kunda soat 10 dayoq tuman tushadi. 10 km yerdagini yoki 2 km anidagi insonni ko'ra olmaymiz biz. Tanib bo'lmaydi. Shunaqangi og'ir holatda yashaymiz.
kırıl basadı, tuman çıkardı. Uşan için bizi, mamalarımızı hak kılıp, ilacı bulsa yollarımızı tekiştirip, doktorhanelerimizi açıp bir şey. Gaz yok. Gaz mı var? Sivit yok. Gaz yok. Kırıl basa oldu bizde, sivit yok.